Ina, assalomu alaykum, aziz mani kuzatuvchim, muxlislarim. Ina, ertalabdan shuncha insonlar tabrikladilar mani, katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ina, mani o'g'lim подарить qilibdilar. O'g'lima katta rahmat aytaman, balam. Umring uzoq bo'lsin. Martabang bundan ham ulug' bo'lsin. To'ylaringni aytib o'tirg'aymiz iloyim. Ina, Toshkentdan qizim ham подарка beribdilar. Buni shapachar edilar, ariq telefonimni. Katta rahmat. Voy voy, dim chiroyli ekan. Hajakbar o'g'lim, katta rahmat. Sog' bo'lg'aysan, baxtli bo'lg'aysan iloyim. Ava, to'ylara tutib beraman, xudo xohlasa. Rahmat. Sevinchoy qizim ham rahmat.